Bir tanışım onasını kıstavu bilen acıraştı. Ahirki payetlerde başkalarına aralaşı akıbatıldığı acırımlar çüde kopayıp gitti. Ota ona ya ki başkalar şimdi aileye şart koyuş doğru mu deyiptiler. Hakikaten kopayıp gitti. Keyingi payette bana şu acırımda adı kabul kılış bu kaldı. Ha boptu bu bulmasa başka deyip, kuttu bir kiyim. İçeride başka kiyat astagfirullah. Şeriatımızda ona başımızda taç. Onamız biz üçün canımız fida kıladigan zat deyip hazır ettik. Lekin ben yukarıda etkendim de ki hamma narsada çigara bo'lgani kabi bunda ham çigara bor. Onani farzandini ayolidan ajratib yuborishlikka haqqi yo'q. Bunaqa haq berilmagan. Men uzr so'rayman. Bu mani hukmim emas, bu shariatdik. Bunaqa haqqi yo'q. Avvalo yigitlar shunday bo'lsinki, bizim ustozlar aytardilar, kattalar aytardilar. Bir qo'lingda onang bo'lsa, bir qo'lingda ayoling bo'lsin, tarozi. Agar kelin bilan qaynonani munosabati kelishmayotgan bo'lsa, muhtaram kuyov to'rani aybi bilan bo'lyapti. Chiroylik tadbir qila olmayapti. Onasini qadrlayishlikka, ayolini himoya qilishlikka jur'at etmayapti. Va hech qachon, muhtaram azizlar, hech kimni ajrashlikka hukm bermaydilar. Bir hadis bor. Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilarki, iblis shayton kattasi o'zini deydi kursisini suvga tushirar ekan. Va shu suv orqali insonlarning ichiga kirar ekan. Shayton o'zini shotirlarini, o'zini askarlarini qo'yib yuborgandan keyin hammasi qaytib kelganda iblis hisob so'rar ekan. Nima qilding deb. Shunda biri aytar ekan, "Men u qildim, bu qildim, vasvas qilib odamlarni qilgan yo'ldani ozdirganini aytib berar ekan. Haliginga qarab hech narsa qilmabsan" deydi ekan. Yana bir qattiq-qattiq gunohlar qildirganini aytar ekan. Unga ham hech narsa qilmabsan deb tursa, bir chekkada bittasi o'tirar ekan, bir shaytonchasi. Undan so'rar ekan, "Sen nima qilding?" desa, "Men bir oilani ishiga aralashdim. Erini og'zidan taloq chiqmaguncha ularni oldidan ketmadim" desa, "Ni'ma anta, sen qanday ham yaxshisan, kel bu yoqqa" der ekan. Ulamolar aytadiki, nima uchun iblis taloqdan, oila ajrashidan xursand bo'ldi? Bu yoqda qotillik, qancha jinoyatlarni gapirsa ham hech narsa qilmabsan deyapti. Chunki mana shu ajrim boshqa hamma gunohlarni keltirib chiqaradi. Bolani tarbiyasiga ta'sir qiladi. Zulm bo'ladi, nafrat uyg'onadi. Ikkita qarindosh bo'lgan qavm bir-biriga dushman bo'ladi. Shu hammasi ajrim. Shuning uchun ulamolar aytadiki, kim bir oilani siz ajring deyotgan bo'lsa, o'sha hali shaytonni askariga yordam beryapti. Aslida bu ajrim taloq eng oxirgi chora. Hech iloji bo'lmay qolganda. Qur'onda Alloh taolo yo'lini o'rgatgan. Birinchi nasihat qilasiz, tarbiya qilasiz, joyingizni boshqa qilasiz, arazli ismda qila aytsak, o'sha uyda turib. Undan keyin hakam qo'yasiz, birortasini shunday hakam qo'yish kerakki, ikkalasini sulh qilsin. Bu oila ekan, hamma oilada bo'lgani kabi, qarang, payg'ambarimiz alayhissalom bilan Oyisha onamizning orasida bir kun shunaqa holat bo'lib qoldi. Isloh qilishga Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu chaqirdilar, Oyisha onamizning dadalari. Abu Bakr Siddiq keldilar, kelsalar Oyisha onamiz o'tiribdilar, Rasulimiz alayhissalom o'tiribdilar. Nima bo'ldi dedilar. Endi oila ishi payg'ambarimiz alayhissalom bunaqaga muhtoj emas, bu biz uchun dars, ta'lim uchun qiladilar. Nima bo'ldi deyotdilar. Payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki, kim gapiradi birinchi dedi Oyisha onamizga. Sen gapirasanmi deyotdilar. Siz gapiring. Faqat to'g'ri gapiring dedilar. Rasululloh noto'g'ri gapiradi. Endi ularni isloq qilgani kelgan Abu Bakr Siddiq bir tarsaki soldi Oyisha onamiz. "Ey, nima deyapsan sen? Rasululloh yolg'on gapiradimi?" dedi. "To'g'ri gapir deysan." deyotdilar. Oyisha onamiz qo'rqib ketib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning orqasiga o'tib berkinib oldi. U Abu Bakr Siddiq dag'dag'a qilyapti, Rasulimiz orqasidan ayollarni orqaga olib, "Ey, nima qilyapsiz? Biz sizni nimaga chaqirdik?" deyapti. Shu bilan kulvordilar, vaziyat o'nglandi, chiqib ketdilar. Mana shu voqea ko'p kitoblarda keladi. Mana bu joyda o'rtada isloh qilguvchining adolati. Odatda bizda nima uchun oila tez ajraydi? Chunki kuyov tomon ham, kelin tomon ham faqat men haqman deydi. Men to'g'ri gapiryapman deydi. Bir kuni mana oldimga bir oila keldi-da
er xotin kelin yosh kelin kuyovlar bir yil yashagan. Nima bo'ldi? Nima uchun urushdinglar? Nima janjal bo'ldi deb so'rasam, bir ayol aralashaveradi. Gapiraveradi. O'zi bundan bo'lgan, bundan bo'lgan. Men aytaman, siz birgamidingiz bular bilan? Yo'q, siz kimsiz? Men qizning ammasiman. Ha, siz jim turib turing, opajon. Bu gapirsin. Yana bir narsa desam, yana aytdim, men oxira kulib yubordim. Siz birga yashaysiz bular bilan. Uyining ichidagi narsalarni so'rasam, men aytib beryapsiz. Chunki shunaqa kayfiyatda kelganki, nima qilib bo'lsa ham ajratsa. Ozgina suhbatdan keyin aytilayotgan gap umuman arzimaydigan bir narsa bo'lib chiqdi, yarashtirib chiqardik. Shuning uchun hech qachon oilani buzmanglar. Taloq masalasi bo'lganda o'zimizcha fatvo bermaylik, bu bizning ishimiz. Sen yo'l yo'q, bor ajrasan, undoq bundoq deb yuborish kerak emas, buni biz hal qilamiz. O'rganamiz, gaplashamiz, buni ichiga kirib boramiz, shariat kitoblarini ko'ramiz. Mani ustozim, Alloh rahmat qilsin, Buxoroda Mirara madrasasida mudir bo'lganlar, ustozim aytganlarki, bolam 99 ta joyda shu oilani yarashishga shariatda yo'l yo'q deb, bitta joyda bor desa, shu bittani olib yarashtirasan deganlar. Chunki oilani ajrimidaqa yomon narsa yo'q.